Bizim manzilimiz Andijon viloyati Xonobod tumani. Biz obunachimiz Gulzira xonim opamizni onajonisini. Do'stlar, siz chet elda yurib, ota-onangizga yetarlicha e'tibor qarata olmayotganingizdan o'ksimoqdamisiz? Endi bu muammo emas. Biz kanalimizda Musofirning onasi loyihasini tashkil etganmiz. Loyihada obunachimizning xonadoniga borib, obunachimiz nomidan ota-onasiga yoki bo'lmasa yaqinlariga sovg'a ulashamiz. Agarda siz ham biz orqali yaqinlaringizga sovg'a yubormoqchi bo'lsangiz, ekraningizga raqamlarga murojaat qiling. Keyingi manzil sizning xonadoningiz, keyingi sovg'a sizning onajoningizga bo'lishligi mumkin. Ko'nglim orzular solgan qishlog'im. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, barchaga yaxshi kayfiyat tilaymiz. Bugun bizning manzilimiz Andijon viloyati Xonobod tumani. Biz obunachimiz Gulzira xonim opamizni onajonisini tug'ilgan kunlari o'tib ketgan ekan, bizni yaqinda ko'ribdilar opa, shuning uchun iltimos qilganida mani onamni borib xursand qilib kelinglar deganliklar uchun opamni xonadonlariga yetib keldik. Zulfiyaxon onamizni xursand qilib chiqishga harakat qilamiz. Onamiz qay darajada bizni kutgan yoki kutmagan, hozir reaksiyasini o'zingizlar ko'rib guvohi bo'lasiz. Demak, rolikni oxirigacha ko'rib bitta-bittadan like bosib qo'yasiz. Siz ona. Ana biz Qo'qondan kelyapmiz. Qo'qondan kelyapmiz. YouTube ijtimoiy tarmoqda Musofirning onasi degan ko'rsatuvimiz bor. Gulzira xonim opam, qizingiz iltimos qilgan edi. Bu dunyodagi eng go'zal onani tug'ilgan kuni o'tib ketdi.
niyat qilgan edim. Lekin ona jonimni tug'ilgan kuniga men o'zim bora olmadim yoki bo'lmasam, sovg'alarim bordi-yu, lekin sizlarni ko'rsatuvlarni endi ko'rdim. Niyat qildim, mana bu ona jonimni mana shu ko'rsatuvga olib chiqaman deb. Shuning uchun ona jonimga chiroyli sovg'a olib boring deganliklari uchun o'zlari gullardan ham chiroyli bo'ladi mana ona. Iltimos ona jonimga bir chiroyli gullarni olib boring. Xursand qilib keling deganliklari uchun aziz nomidan kelyapmiz. Musofirning onasi degan ko'rsatuvni bugungi qahramon bo'lasiz. Rahmat. Rahmat. Boringlarga shukr. Efirdagi borligini biz ham bilmaymiz ekan, mana endi eshityapmiz. Sog' bo'linglar. Meni Guli qizim ham ro'zo bo'lsin. Rizqi ulug' bo'lsin. Musofir yurtlarda Allohim panohida bo'lsin, ilohim. Har doim biz bilan birga bo'lsin. Güli, katta rahmat bolajonim senga. Sog' bo'lgin ilohim. Yashang. Kutganmidingiz? Kutmaganman. Yaxshi kutsimi o'zingiz? Rahmat. Allohga shukr. Farzandlardan nechta ona? 2ta qizim bor va Guli bilan 3ta qizim bor. Bilas, 2ta qizingiz bor. Gulijon bilan 3tada? Ha, 3ta. 3ta qizingiz bor. Nabiralar bormi? Bitta nevaram bor. O'g'illardan ham bormi? O'g'illardan ham bor. Nechta o'g'il? Bitta o'g'il nevaram bor. Bitta o'g'il. Ha. Bitta o'g'il nevaram bor. Opamni farzandi bormi? Ha? Opamni farzandi bormi? Bor. Turmushga berganmisiz? Ha. Qani, farzandi kim bo'ladi? Farzandi bu yerda emas. Ha, bu yerda emas. Bu yerda emas. Bu nabiringiz bo'ladi. Bu mening nevaram. Katta nabiringizmi bu? Bu yo'q. O'g'il nevaram. Assalomu alaykum. Qaysiz? Ismingiz nima? Zikrullah. Yaşasın. Zikrullah. O'zi yaxshi bola. Rahmat, rahmat, rahmat. Sizlarga borib kelyapsiz. Borib keldik. Charchamayapsiz. Men bitta narsa, Xudo xolasa niyat biz o'zi asl nomida 12-inchi kuni kelish niyatimiz bor edi, lekin bugun ko'pchilik mehmonlar, yaqinlar, oilamiz, yaqin o'zi qondoshlarimiz bugun mana shu sanada biz oilamizga boradi. Iltimos mana shu sanada boring deganligi uchun bugun 15-inchi sana, shuning uchun bugün kelyapsiz. Bugun akamlar tug'ilgan kunida. Ha. Aytingchi, hammamiz mana bu. O'zingiz necha yoshga to'lgansiz, ona? 18 ga. Yaxshi, o'zingiz o'zida odam ko'tarmaydi. Shunaqa. Umringiz sog' bo'lsin. Sog' bo'ling. Men ham yaxshi ko'raman endi. Sağ olsun gayet. Kutmayan deyiz. Ligi'ye bunaka sürprizi kur bulturarken ha? Bu kadar sürprizler. Çünkü sürpriz sürpriz diye yap değiştik. Ne merkezini bilgelerimiz yok. Ona zaman hızlı sizi kızıyız uzlar kur turtule. Aziz ki iki olsun dil sözleriyiz olsa gavriş kapışız diye. Bakın. Gülü canım. Varenge şükür bolam. Sağ olun ilahim. Umringiz rizqing ulug' bo'lsin. Musofir yurtlarda Allohning panohida bo'lgin. Har doim yonimda bo'lgin bolam. Bo'ptimi? Men qalbim bilan har doim sen bilanman bolam. Sog' bo'lgin. Yashang, umringiz uzoq bo'lsin. Qarshi chalvaringlar. Hozir otamizni ko'rib turibdilarmi? Aga bering, mana shu telefonni. Ota, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Opa, tuzukmisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Charchamayapsizmi? Otajon? Ota, mana biz keldik. Mana onamni tabriklab, xursand qildik. Xursandda. Bunaqa sovg'alarni ko'proq olganman, lekin bunisi boshqacha bo'ldi, deyapsiz-a, ona? Mana rosa ham xursand onajonim. Menga aytdingiz-ku, opa. Mani onam eng yaxshi ona, mani onam bo'ladi deb takror va takror aytdingiz-ku. Ko'p so'zlarni onajonimga aytmagan ekanman degan so'zlaringiz bor. Ana shu so'zlarni mana endi onamga aytmagan so'zlaringiz, menga rosa maqtagan so'zlaringiz, onam o'ziga ham ikki og'zini tabriklab, onajonimni kayfiyatini ko'tarib qo'yasiz. Mani aytganim boshqa, siz o'zingizni atlingizdan chiqqan so'zlar boshqa baribir. Marhamat. Onajon? Bu yerdagi bolalarim har doim shunaqa xursand bo'ling. Inshaalloh yaxshi kunlarga ko'rishaylik. Yana boshqacha bayram qilib ketaylik. Sog' bo'ling, men ham seni yaxshi ko'raman, bolam. Sog' bo'ling. Bo'ptimi? Har doim sog' bo'ling. Har doim shunaqa xursand, chiroyli bo'lib yurgin. Bo'ptimi? Ichingda dard to'plamagin. Bo'ptimi? Sog' bo'ling, ilohim. Men bormanmi? Bo'ptimi?
Seni mi geçiremem? Baringe şükür. Baringe şükür. Kudayım bir yetkizip seni menge. Sağ ol bugün ilahim. Baktı mı? Kere. Kere bulsa. Kere bulsa kız bollar. Kere bulsa kız bolalar. Oğul boladan kuru kubrak otage. Onage mihriban boladı. Mihriban rağ boladı. O zaman sizge ben aşı opamı kurup. To'g'risi onajon aytdim ki bu ko'rsatuvni tashkil etganimizga ancha bo'lib qoldi. Ha. Hozir opam men sizga bitta narsa aytib bermoqchiman, opa. Shunaqa kun bo'lar ekan. Shunaqa kun kelar ekan. Aytyapman-ku, o'g'il boladan ko'ra ko'proq qiz bola mehribon bo'ladi otaga, onaga. Shunaqa kun kelar ekan-ki, har birimizga savob yetmay qolar ekan. Hammaga savob yetmaydigan kun kelar ekan-da. Shunda savob savobimda yetmayapti menga deb savob qidirib qolar ekanmiz. O'shanda hech kim bizga savobidan bermas ekan. Lekin qizimiz, qizlarimiz men onamga savobimdan beraman. Meni otam, onam katta bo'lib ulg'aymasimdan, ota-onamning mehriga to'ymasimdan meni uzatib yuborishgan. Men ota-onamning mehriga to'ymay qolganman. Men beraman savobimdan deb qizlarimiz otasini, onasini jannatga olib kiradigan qizlarimiz bo'lar ekan. Opa, boringizga shukr. Sog' bo'ling. Yana bir sovg'alarimiz bor. Aha, marhamat. Kim bu? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Rahmat, rahmat katta. Sheringlar. Rahmat. Sağ bo'linglar sizlar ham. Xursand bo'ldim. Sağ bo'linglar sizlar ham. Musofirlar, Alloh o'zi qo'llasin sizlarni. Iloh. Sağ bo'linglar. Sağ bo'linglar. Boringlarga shukr. Endi ona chiqdi qulbunay. Yetkazdi Xudodan aylanay. Mana opa va telefonni olasan. Telefon ko'rgani boraman. O'zlarim yo'limni o'zlari. Oyimda tikanlar tursa ham, bir dasta gul olib bo'lsa ham, onamni ko'rgani boraman. Ona boyiga aytgan narsa. Xudo xolisa. Opam, Kavatullohga maket tushirilgan. Nechida Allohning bayti bor, Allohning kalomi bor, Qur'oni Karim bor, joy namozlar bor. Xudo xolisa, men onamga ko'p sovg'a qilganman-ku, lekin bunaqa sovg'a qilmaganman. Nasib keyingi sovg'am Xudo xolisa onajonimni hajga olib, Kavatullohga olib borish degan bir maqsadda Kabani maketi tushirilgan. İçide Kur'an kitapları, müşkembar, zamzam su, hemen ensasın. Bu, arzan bizi sizce atarlayan sormasın. Yaptadan ki yaptı, rahmet. Opa, uçuyor. Şimdi, ona can. Biraz oldurak açık olanız. Bir rak yine ona. Şimdi ona bunu açayım. Numara var. Açın onu. Arka tamamından açış gerekir. Yağda. Patrilar.com
yuksalib boradi. Kelajakda xotirlab yuras. Mani qizim mana shunaqa ko'rsatuvga olib chiqqan. Boriler şükür, sizler de yavuz matiler. Razı olsun İlahi. Sol bulsun, aşkım oshkor qilamiz, ungacha surpriz bo'lib tursin-a. Xonajon. Xonajon. Sen bo'lsang, sen mendan albatta xursandman. Ha, o'p, mana tana kim? Mana. Qolgan nabiralaringiz qani? Hurmatli aziz yurtdoshlar, mana ko'rib guvoh bo'lganingizdek, yana bir baxtli oilani, baxtli onamizni, baxtli kunlariga o'zimizni ozgincha bo'lsa ham yaxshi niyatimizni qo'shishga harakat qildik. Diydor uchun, e'tibor uchun tashakkur. Yaxshi yomon gaplar uchun ming bor uzr. Keyingi videoroliklarda g'oyibona diydor ko'rishguncha qadar o'zingizni ehtiyot qiling. Omon bo'ling. Omon bo'ling.